Dasturimiz homiysi Rapm shampunlari. Rapm shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz. Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari. Kun yaxshi o'tdi. Kecha tomosha qildik, ko'pchilik uchrashuvlar bo'lib o'tdi va ana shu o'yinlarni tahlilini boshlasak. Yani muhimlar haqida ko'proq gaplashamiz. Chunki nisbatan mayda o'yinlar ham bo'ldi. O'zi o'tgan kungi uchrashuvlarni ham ozgina qo'shib ketsak bo'ladiki, u yerda bir shaxsan men uchun bir yaxshi voqealik bo'ldi. Ya'ni Edinson Cavani'ning gol urgani, Valencia garchi so'nggi daqiqalarda penaltidan foydalana olmay g'alabani olib ketmadi. Sevilla bilan kechgan uchrashuvda Sevilla jamoasiga San Paoli kelgan, murabbiy almashgan va hozirgi Sevillaning holati meni qiziqtiryapti. Real Madrid bilan bo'ladigan uchrashuv mening zimmamda. Ana shu o'yin uchun ham tayyorgarlik ko'rish bahonasida uchrashuvni diqqat bilan kuzatdim. Valencia bir muddat raqibga o'yinni berib qo'ydi. Sevilla yaxshi ko'rindi, murabbiy kelgani sezildi. Lekin Galeador futbolchining qaytganligi jamoaning vaziyatlaridan foydalanishida ko'rinyapti. Xuddi shunaqa holat Rayo Vallecanoni qabul qilgan Atletico Madrid bahsida kuzatildi. Unda Madrid jamoasining nisbatan afsonaviy futbolchisi bo'lgan Falcao so'nggi daqiqalarda 92 daqiqada penaltidan gol urib hisobni tenglashtirdi. Atletico'ni qiyin ahvolga solib qo'ydi. Sobiq jamoasidan ochko tortib olyapti. Bu haligi futbol umrini oxirini kechirayotgan futbolchilarni benefisi odamga bir yorqin xotiratlar qoldiradi. Shuning uchun bir kun oldingi voqealarni ham eslab o'tdim. Mana shu ikki futbolchi bahonasida. Endi kechagi o'yinlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, kecha 3ta o'yin Angliya Premier Ligasidan e'tiborimizda bo'ldi va Real Sociedadning navbatdagi g'alabasi Real Sociedad 3-chi o'ringa ko'tarildi. Juda ham muhim g'alabalarni qayd etyapti va nazdimda Sociedad bu yil rostdan ham 3-chi jamoa bo'lishi mumkin. O'yin tomonlama aytayapman. Birinchi ochkolari ham yaxshi, 22 ochko jamg'ardi va 3-chi o'ringa ko'tarildi. Qiyinchilik bilan g'alabani qo'lga kiritgan bo'lsa ham, parallel Ispaniyada yana bir uchrashuv bo'lib o'tdi. Real Madrid hamda Elche jamoalar o'rtasidagi uchrashuv, Elche maydonida kechgan uchrashuvda qirollik klubi vakillari bir hech qachon kuzatilmagan holatni boshdan kechirishdi. Ya'ni ular raqib darvozasiga 3ta gol kiritishdi, 3ta haqqoniy gol kiritishdi va qo'shimchasiga 3ta gollari bekor bo'ldi. 3ta gol bekor bo'lishi mayli endi bo'ladi endi futbolda VAR bekor qilaverdi. Lekin ofsaydga tushgan futbolchilarni barchasi pas berayotgan futbolchilar, gol urayotgan futbolchi emas. Benzema El Clasico'da yodingizda bor gol urdi. Chiroyli gol urdi birinchidan. Ofsayddan onsaydga kirib urdi. Lekin baribir ofsaydda to'pni qabul qilib olganligi uchun uni baribir hisobga olish imkoniyati yo'q edi. Bu safar unaqa bo'lmadi. Benzema o'sha oltin to'pini qo'lga kiritgandan so'ng asosiy tarkibda tushib turibdi, gol urmoqchi, nishonlamoqchi, muxlislarga ko'rsatmoqchi nimadir, lekin 2ta goli bekor bo'ldi va oxirida gol urar ekan 2-chi gol urdi, muhim gol urdi. U yerda 3-chi gol Asensio urdi, adashmasam. Asensio ham chiroyli urdi. Rodrigo Asensio juftligi zo'r o'ynadi. Undan oldin Rodrigoga pas berishdi. Chuamenining harakatlari menga yoqdi. Kutdi. Qarasa gol muallif bo'lgan Asensio ofsaydda turibdi. Orqaga qarab turib, Rodrigoni ichkaridan oltirib chiqayotganini ko'rib, Rodrigoga pas berdi. Rodrigo keyin ofsayddan chiqib bo'lgan Asensioni to'p bilan ta'minladi. Asensio havoda kiritib qo'ydi. Endi buni ko'rdingiz. Benzemaning goli, o'sha ikkinchi goli, haqqoniy goli inobatga olingandan so'ng Mansanoga borib turib, hakam yuborib turib, bu ofsayd emasdir dedi. Chunki bundan boshqacha gol urib bo'lmas edi. U yerda ham Rodrigo fantastik harakat qildi. To'pni hali yo'liga tushirib berdi. Xullas, Real o'yinini ko'rmagan muxlislar aytishlari mumkin, osonlik bilan g'alaba to'g'ri. Elche so'nggi o'rinlarda bor yo'q 3 ochko jamg'argan. Birinchi o'rin bilan 20-chi o'rin o'rtasidagi farq ko'rinib turibdi o'yin tomonlama, lekin 1-0 ancha vaqt turdi-da. Real Madrid muxlisi o'laroq tomosha qilgan futbol ishqibozi xavotirlangani aniq. Ishonaman. Endi hozir 3-0 dan keyin aytish mumkin, baribir urardi bular deb.
Lekin 1-0 da Lunin qahramonlik ko'rsatishiga to'g'ri keldi. O'sha 1-0 da 1-1 qilib qo'yadigan bo'lsa, juda qiyin bo'lardi. Realga hisobga olinmagan gollarni kim eslaydi keyin, to'g'rimi? Lekin 3-0 xotirjam g'alabani qo'lga kiritdi deb aytsak bo'ladi endi oxirlarga kelib turib va ikki peshqadamligini yanada mustahkamladi. Barselonaning Villarreal bilan o'yini bor. Menimcha og'ir bo'ladi chunki ruhiy tomondan hozir Xavi va uning shogirdlarida yomon holat. Chempionlar ligasining play-offiga chiqa olmaslik xavfi 99% bo'lib turibdi. Inter agarda Plzenni mag'lub etadigan bo'lsa, bu ko'p ehtimol sodir ham bo'lsa kerak. Chorshanba kuni soat 21:45 da bo'ladi birinchi Inter o'yinidir. Keyin agarda Inter yutadigan bo'lsa, Bavariya hamda Barselona o'rtasidagi uchrashuv o'rtoqlik o'yiniga aylanib qoladi. U kechqurun bo'ladi. Unda Bavariya ham chiqib bo'lgan, Barselona ham chiqa olmasligini biladi. G'alati o'yinga aylanadi. Biz Bavariya hamda Barselona ishtirokidagi uchrashuv bunaqa maqomga tushib qolishini tasavvur qilmagan edik. Bu bitta ruhiy holat, keyin El Clasicodagi mag'lubiyat va hozirda matbuotda tinmasdan aylanayotgan Xavining iste'fosi bo'lishi mumkinligi. Hatto Xavi intervyu ham berib o'tdi. Endi nima qilamiz? Agar natija qayd etilmasa, men prezidentni tushunaman dedi. Menga chiqish eshiklari ko'rsatilishi mumkin dedi. Tan oldi. Shuning uchun borimizni beramiz va ko'cha-ko'yda meni qo'llab-quvvatlashyapti. Oynadan haligi biz sen bilan degan musht ko'tarishlar bo'lyapti. Shuning uchun vaziyatdan chiqib ketishga harakat qilamiz degan endi. Nima qiladi Xavi ham? G'alati, Xavi kelganda butunlay boshqacha bo'ladi deb o'ylagan edim, lekin Barselonaning ishlari endi yanada orqaga ketishi mumkin-da, chunki bu jamoa Xaviga qurildi. Xavi olib keldi va o'yin tomonlama aslini olganimizda Kataloniya jamoasi juda yomon emas, lekin Kumunni davridagidek bir umidsiz holda emas, shuning uchun ham muxlislar mushtlarni boshqa ma'noda ko'tarishayotgandir. Lekin mana shunaqa yangi murabbiylarga natija degan yuk juda qattiq tushadi. Bu yukni ko'tara olishmasa, keyin yana bir pastga tushib, o'zining darajasidan da pastga tushib, qiynalib, keyin nimadirlarni isbotlab, hayot saboqlaridan o'tib, yana shu darajaga qaytadi yoki qaytmaydi, har xil bo'ladi. Xavida ham shunaqa period boshlandi. Xuddi shunaqa period Manchester United jamoasi bosh murabbiyida bor, hali ham bor. Tottenham bilan kechgan markaziy uchrashuv xususida gapirmasak bo'lmaydi. U eplayapti mana shu narsani. Xavi hozirda o'sha tajribali futbolchilar bilan ishlashi qiyin bo'lyapti-ku, masalan, Pikeni ba'zi o'yinlar tushurdi, Inter bilan qovun tushurdi. Keyin Busquetsga 2 marta ishondi. Menimcha bugun Busquets tushmaydi asos tarkibda. Kessieni tushursa kerak, Gavilar bilan o'ynamoqchi bo'lgan futbolchilar tushadi. Busquets endi ko'zimiz o'ngida shu yili qarayotganligini ko'ryapmiz. Ayniqsa crossga boy berilgan vaziyat uchun o'zini o'zi kechirmayotgan bo'lsa ham kerak. Ko'ryapsizmi, do'st bo'lishgan Xavi bilan Busquets bir-birini yaxshi tushunadi. Baribir tengqur bo'lmasa ham bitta avlod vakili hisoblanganligi boisidan Xavi undan voz kechishi qiyin bo'lyapti. Voz kechish ham qiyin. Aslida bir yomon tomoni ham yo'q. Uni yaxshi o'yinlarini ko'rganmiz. Ispaniya terma jamoasi o'tgan Yevropa chempionatida Busquetsni haligi ikkinchi yoshligini ochib bergandek bo'ldi. Ya'ni o'ynatsa bo'lardi. Mana shuni ko'rib Xavidan keyin Luis Enrique kelishi mumkin degan taxminlar yangradi. Lekin matbuotda ko'proq Thomas Tuchel varianti aylanyapti. Thomas Tuchel o't o'chiruvchi istalgan payti yonib turgan olovni yaxshi o'chiradigan mutaxassis hisoblanadi. Keyin ketkizib yuborishlari mumkin, ammo o't o'chirib ketadi. Manchester Unitedga to'xtaladigan bo'lsak, Ten Hag mana shunaqa eng muhim tajribali futbolchilar bilan qanday muomala qilish kerakligini butun dunyoga ko'rsatyapti. Respekt qoyil qolish kerak. Cristiano Ronaldo muxlislari albatta ajoyib iste'dodli futbolchining o'tmishini yaxshi bilishadi, yaqindagi o'yinlarni ham bilishadi. 700-chi golni urishganda hamma joy Cristiano nomi bilan aylanganligini ro'kacham keltirishlari mumkin, lekin murabbiy bu narsalarga qarashga haqqi yo'q. Murabbiy o'zining jamoasini qurish kerak. Va Manchester Uniteddek, Barselonadagi jamoalar qurilayotgan paytda qaysi murabbiy aytgan edi? Masalan, Rodgers aytgan edi. Top klublarda
jamoani shakllantirish, yo'l-yo'lakay shakllantirish, mavsum davomida shakllantirish ham natija, ham o'yin qurish kerak, bog'lamlarni ishlash kerak. Bu xuddi uchib ketayotgan samolyotni buzilib qolgan bir qismini havoda remont qilishing bilan barobar degan. Xullas, ana shu remontni amallayapti. Cristiano Ronaldo'ni taqsirim, iltimos shu bortni orqasida o'tirib turing. Bugun Tottenhamga qarshi o'ynaymiz. Tottenham o'ziga pressingga chaqiradi va mayda paslar bilan chiqib ketib qarshi hujumda o'ynaydi. Mana shunga orqa chizig'ida o'ynaydigan futbolchilarni tayyorlaganman. Lekin oldinda o'ynaydigan futbolchilarni ko'p yugurish kerak. Shunaqa yugurish kerakki, oldindagi klassik uslubda emas, charchab qolguncha emas, balki aqlli yondashib, sinxron yugurish kerak. Bu narsani siz qila olmaysiz yoki qilgingiz kelmaydi. Shuning uchun iltimos bugungi uchrashuvda asos tarkibda tushmaysiz deb tushuntirgan bo'lsa kerak. Lekin baribir ikkinchi bo'limda tushaman deb o'ylagan Ronaldo. Shuning uchun 89-chi daqiqada haligi ruscha aytganda demonstrativno, oshkora, namoyishkorona maydondan chiqib ketdi. Yani şimdi hala bitti futbolcu almış imkaniyeti var ya, hala çüş imkaniyeti var ya, lakin şimdi Ronaldo yaş bulamaz, Ronaldo 38'i karab keti yaptı, bunu ne kadar yotkendi bilerdi. Bu PR bölüşünü bilerdi, eylenişini bilerdi, Ten Hag Ronaldo hakkında savollar verilişini bilerdi, savollar hem verildi, Ten Hag Ronaldo ile ertek yaklaşamız dedi, hazır bayram nişanlı mahçımız dedi. Yani Ronaldo ne aklama oturmadı, yaklaşamız dedi. Gaplashishga haqqi ham bor. Bitta xato baribir Cristianodan ketdi. Mavsum oldi tayyorgarlikka kelmadi. Juda muhim edi. Sistema o'zgarayotgan paytda Ronaldo kelganida balkim hozirgi holatida ham asosiy tarkibda tushish imkoniyatlari bo'lardi. Hozir ayb o'zidan o'tganligi uchun shu narsani eslayapti Ten Hag. Juda ko'p savollar berilayotgan paytda sport formasini tiklayapti, hozir tenglashib qoldi deyapti. O ağır batadım, ağır batmaydım. Lekin baş murabbiyinin vazifesi şu. O işini kılış gerek. Ve bu eğer yol yolu ki samolyotda, havada, remontda okşayotken bolsa, samolyot yani uçayotken bolsa, onun gapları qat'iyroq çıkar. Xavi'nin qat'iyroq çıkmayapti natija bo'lmayotganligi uchun, Chempionlar Ligasidan tushib ketish xavfi borligi uchun jarayonga chiqmayapti. Hozir majbur bo'lib ketish haqidagi savollarga ham balkim deb javob beryapti. Lekin Ten Hag natija qilyapti va Tottenham bilan kechagi o'yini menimcha Manchester Unitedning bu yilgi eng yaxshi o'yini. Natija ham yaxshi, 2-0 hisobi yetarli. Tottenham bilan o'tgan gal Conte jamoasi Cristiano Ronaldo yutqizgan edi rostdan ham 3-2 hisobi qayd etilgan va unda Ronaldo hat-trik muallifi bo'lgan. Lekin u paytdagi Tottenham emasdi, hozir 3-chi o'rin uchun kurash olib borayotgan, pishgan, hamma tomonlama Conte'ning jamoasiga aylangan Tottenham. Va Tottenham top o'yinlarda o'zidan kuchli raqiblarni aynan mana shunisi bilan jazolaydi, o'ziga yaqinlashtiradi, olib keladi, boshqa qiladi va qarshi hujumda tez yuguradigan Son Heung-minning tezligidan foydalanadi, Harry Kane'ning markazini boshqarib turib, birdan pas berib yuborishdan foydalanadi. O'zi Manchester Unitedning kechagi qo'llagan uslubi ayni Tottenham bob edi. Lekin Ten Hag bu yog'ini ham yechib qo'ygan ekan, chunki Casemiro hamda Fred juftligi men kutgandan yaxshiroq chiqdi. Braziliya terma jamoasi bosh murabbiyi hozir jahon chempionatiga tayyorgarlik ko'rayotganda tarkibini markazdagi tarkibini aniqlab olgan bo'lishi mumkin. Chunki uchrashuvning yaxshi futbolchisi Fred bo'ldi-da. Qiziq tomoni endi Conte aytishi mumkin, biz Manchester Unitedga yutqizmadik, balki Fredga yutqizdik deb. Fredning zarbasi rikoshet holatda golga aylandi. Keyin xuddi shu nuqtadan Bruno Fernandes gol urdi. Bu tasodif bo'lmadi. Rikoshet holatida gol urdi. Rikoshet holatida pas berdi Fred. Agar bu oson desangiz, bitta o'yinda qilib ko'ring. Bitta rikoshet gol, bitta rikoshet pas. Lekin Bruno Fernandes ham fenomenal gol urdi. O'z umumiy o'yin kartinasidan kelib chiqadigan bo'lsak, Manchester United jamoasi birinchi marotaba Conte jamoasi darvozasiga 28 ta zarba yo'llabdi. Conte Italiyada, Angliyada, bilasiz qaysi klublarda ishlagan, hali biror bir jamoada ishlagan paytda bunchalik ko'p zarba qo'yib yubormagan ekan uning shogirdlari. Manchester United shuni uddaladi. Mana shuni hamma gapiryapti va pressingi haqiqiy bir aqliy yondashuv asosida qurilgani. Chunki masalan Rashford hozir tanqid qilinmayapti ba'zi bir MU muxlislar tomonidan, urolmagan vaziyati, Anri qanaqasi urolmasligi mumkin, tushirib qo'yish mumkin bo'lgan paytda deyapti. Ammo
Ammo Manchester United hozir shunaqa yo'ldagi Rashfordni gol urish gol urmasligi masalani hal qilib bermaydi. Rashford hozir Benzema'nın o'sha 3 yil 4 yil oldingi holatida. Ya'ni o'yin qurishdagi asosiy futbolchi. Chunki topsiz o'ynayotgan paytda yuguryapti, boshqa qilyapti, hududlar ochyapti, o'zi hudud ochib buni qilyapti. Ya'ni so'nggi zarbasidan, realizatsiyasidan boshqa hamma narsalarni qilyapti. Vaziyatdan foydalanmaganligi uchun o'sha Benzema'nın eski variantida eslanyapti, lekin keyinchalik zarbasini to'g'rilab olsa, liderlik xususiyatiga ega bo'lsa, uni yaxshi futbolchiligi aniq edi. Rashford menimcha baribir Manchester Unitedning hali kelajakdagi futbolchilardan hech qanaqa hali 12 ta futbolchining ichiga kirmaydi deb o'ylayman, chunki foydalansa quloq soladigan, murabbiyni tushunadigan futbolchi. Hali egosi ham unaqa Ronaldo ulaşmagan. Endi Cristiano'nu inson sifatida tushunishimiz mumkin. U kelgan joyida gol urdi, o'tgan yil 700-chi golni urdi, g'alaba goli bo'lib chiqdi. Shu yerda himoyaga ham qaytib o'ynadi, gap-so'z bo'lmasin. Lekin u o'zi qilyapti-da, bu murabbiyning ko'rsatmalari asosidagi orqaga qaytish pressing emas. Mana shunisi Ten Hag'ga xalaqit beryapti. Ten Hag kelajakda baribir Ronaldo'nu ko'rmayapti-ku. Ronaldo qishda ham ketishi mumkin. Jahon chempionatiga shu yerda o'tirsa bo'ldi, deyapti. Va qanday tushuntirayotganini hozir bilmaymiz-u, lekin natijasi bilan javob beryapti. Natijasi bilan hattoki Ronaldo asos tarkibda tushganda gol ursa, mana yaqinlashdi deyapti, baxtiyapti. Unaqa konflikt ham shaxsiy emas. Ichida tugilib qolgan hamma gapini gapirmayapti. Asos tarkibda keyin Yevropa ligasida tushganida ko'rdingiz, baribir eng yomon 4 ta futbolchidan bittasi bo'ldi. Butun bo'lim, butun o'yin davomida o'ynadi, boshqa futbolchi g'alaba golni urdi. U urganda ham-ku kechirilardi va endi Ronaldo'da deyilardi. Hozir rostdan ham Ten Hag uchun kelajak 5-6 ta futbolchisi ko'rinyapti. Endi Casemiro'ning katta o'yinda o'zini ko'rsatganligi asosiy tarkibni McTominay'dan olganligini bildiradi. Ko'p ehtimol Chelsea bilan bo'ladigan weekendda Casemiro Fred juftligi ishlasa kerak yoki Fredning o'rniga bilmadim, Eriksen balki tushar. Eriksen ijodkor futbolchi, juda ham muhim va Bruno Fernandeshga qolib ketyapti ko'p narsa. Chelsea bilan bo'ladigan uchrashuvi juda bir qiziq uchrashuv bo'lsa kerak. Sababi Manchester Unitedning darajasi ham, o'yin tomonlama sifati ham oshdi. Chelsea'da ham endi Chelsea'da o'tgan gal gaplashgan edik. O'sha Brentford bilan kechgan uchrashuvi to'g'risi ikki xil taassurot qoldirdi. Birinchi 20 daqiqalik Brentfordning tamomiy ustunligi ostida va Kepa Arrizabalaga'ning dahshatli to'pqa o'zimdan kechagi APL o'yinlariga qaraydigan bo'lsak, darvozabonlarning benefisi bo'ldi desek bo'ladi. Manchester United bilan o'yinda agar Hugo Lloris o'zining eng yaxshi o'yinlaridan birini ko'rsatmaganda, u rikoshet holatiga kirib ketgan to'pga darvozabon aybdor emas. Bruno Fernandeshning olib bo'lmasdi, lekin olish mumkin bo'lgan vaziyatlarda, hatto olish qiyin bo'lgan vaziyatlarda ham turli seyflarni amalga oshirdi va uchrashuvning qahramonlaridan biri bo'ldi. Ya'ni bu uchrashuvda Manchester United katta hisobda yengish xavfi bor edi. Ammo Hugo Lloris hisobni qisqa qolishini, kichik qolishini ta'minladi. Mana bu o'yinda Chelsea ishtirokidagi uchrashuvda Kepa yana fenomenal, gap-so'z yo'q, uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi adashmasam qaytardi. O'sha 20 daqiqa Brentford bo'g'ib pressing bilan Chelsea'ni qamab qo'ygan paytda jamoa joniga ora kirgan futbolchi Kepa bo'ldi. Bo'ldi, Mendy ketdi. Kepa oldi. Hali gol o'tkazmadi. Ya'ni urilmagan gol uchun Kepa aybdor emas. Raqib tomoniga oxirida gol ursa bo'lardi, ana bu Boyama degan futbolchi bor. Broya hozircha sistemaga sekin-sekin kiryapti. Harry Potterni, Graham Potterni tushunyapti. Broya degan Potterda ham xato qilib yubordim. Lekin juda hali ishtiyoqi ko'payib ketyapti. Shuni hisobiga zo'r vaziyatda mount ochiq turganda pas bermadi. Shuni hozir Chelsea muxlislari albatta yozg'irishyapti. Qanaqa futbolchi bo'ldi? Yo'q, Broya mehnatkash, o'sha Rashford haqidagi gapirilgan gaplar unga ham mos tushadi. Xullas Chelsea 0-0 hisobi qayd etildi va jamoa bir ochko yo'qotdi. Uchrashuvda yutib ham ketishi mumkin edi, lekin vaziyatlar e'tibor bilan baribir Brentford ustunlik qildi. Dastlabki daqiqalar muhim hisoblanadi. Dastlabki daqiqalarda yengan murabbiy kuchliroq bo'ladi. 0-0 ko'ramiz. Kepa'ning hisobiga ko'proq
Açkolar olayotken, darvozasidan top o'tkazib yubormayotgan klub, Chaloba markazi zo'r o'ynadi, men hayron qoldirdi. Shuni ham aytib ketishim kerak edi o'zi. Thiago Silva'dan ancha narsa o'rganibdi. Thiago Silva esa 2-chi qavatda deyarli bermadi. Bir marta o'tib ketganida o'sha Brentford futbolchisi Beomomi, kim edi? Esimda yo'q. Sal qoldi bosh bilan urganda, XG da ham juda katta ko'rsatkich bergan. Darvozabon Keparisa balaga katta sahnaga chiqdi, qaytarib yuborib seyf qildi. Eng muhim seyf edi. Xullas, Manchester United hamda Chelsea jamoalari o'rtasidagi uchrashuvni intiqlik bilan kutyapmiz, ko'ramiz. Bali jamoalar saviyasi o'yin tomonlama ancha yaqinlashgan paytda o'ynayotganligi bu yoqimli his beradi. Manchester City bilan Arsenalning ham o'yini bo'lishi kerak edi, lekin Arsenal qirolicha vafot etgan paytda PSG bilan o'yin o'tkazib yubordi, u qoldirildi va bugun ana shu uchrashuv bo'lib o'tadi. Bugun ana shu uchrashuv soat 22:00 da Sport telekanalida namoyish etiladi va men sharhidaman. Arsenal o'yinini odam sog'ingan, APLni sharhlamayapmiz. Bahonada APLning ham havosidan bahrolamiz, birinchi o'rinda borayotgan jamoa. Manchester United g'alabasidan so'ng 5-chi o'ringa ko'tarildi. Hozir endi bilmadim Arsenal qanchalik mana shu bardosh beradi, buni ko'rishimiz kerak. Manchester City haddan tashqari farqli, natijalari ham yaxshi va o'yini ham hammadan kuchli ko'rinib turibdi. Liverpool asta-sekin qaytyapti. Kechagi Liverpool West Ham o'yinini ham gapiraman hozir. Shu 3-chi o'rin uchun 4-dan 5 ta jamoa o'rtasida kurash bo'lsa kerak. Ko'p ehtimol Arsenal 2-chi o'rin uchun yoki chempionlik uchun kurashadi. 3-chi o'rin uchun Tottenham, Manchester United, Chelsea jang olib borsa kerak deb o'ylayapman. Liverpool ham ko'tariladi turganga. 4 ta jamoani qara. Tiqilib-tiqilib APLning o'sha jahon chempionatidan keyingi haligi boxing day yonim ham balki tutamam ketsa kerak. Demak, West Ham bilan Liverpool o'rtasidagi o'yinda ham bosh qahramon Alisson Becker bo'ldi. Darvozabon bo'ldi. 3.5 ta gol bo'lishi mumkin bo'lgan to'plarni olib chiqdi. West Ham XG da Liverpoolga qaraganda ko'proq vaziyat yaratgan. Lekin gol Nunes tomonidan kiritildi nihoyat. Enfieldda o'zining dastlabki golini kiritdi. Jota Simon golini kiritdi. Muhim edi bunaqa pallada ko'pchilik umuman yonib yotdi Liverpoolda jarohat olgan futbolchilar. Shunaqa paytda Nunes katta sahnaga chiqqanligi o'zi uchun ham, muxlislari uchun ham, Liverpool uchun ham foydali bo'ldi. Keyingi vaziyatda Salahni to'p bilan ta'minlamaganini kimdir ayblardi, lekin Salah juda ham orqadan kelayotgan edi. Muhimi Liverpool kichik hisobda g'alaba qozondi. Chempionlar Ligasidagi masalasi deyarli hal bo'lgan. Manchester Cityni o'tgan gal mag'lub etdi, taktik tomonlama va West Ham bilan kechgan og'ir uchrashuvda ham o'ziga kerakli natijani tortib oldi. Mana shunisi Liverpool muxlislarini tinchlantiryapti. O'yin emas, chunki o'yinda hali ko'p ishlar olib borish kerak bo'ladi. Juda ko'p muammolar tug'ildi jarohatlardan keyin. Ko'ramiz. Liverpool ham yuqoriga ko'tarildi. Aslida shu o'yinlar Real Madrid ishtirokidagi uchrashuv, Ispaniya chempionatida tahlil qilgan bo'ldik va Chelsea, Manchester United hamda Liverpool klublari ishtirokidagi uchrashuvlar, Tottenham ham qo'shishimiz kerak to'plariga. Mana shu jamoalarning o'yini bugungi dasturimizning asosiy qismini oldi. Tabiiyki, hali Arsenal hamda PSV Eindhoven jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda ko'rishamiz deb qolaman. Salomat bo'ling. Dasturimiz homiysi Rapim shampunlari. Rapim shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz.